Gap yo'q. Liftni balonligini qarang, tog'ga o'rnatilgan 326 metr. Shunaqa balon joyiga taxminan 70-80 sekundda chiqar ekan. Alloh yaratgan bu tabiatga, bu manzaraga bitta like bosib qo'ying. Sorry. Mashalloh. Ko'z qo'nidi-yu, tog'lar xuddiki yerdan daraxtga o'xshab o'sib chiqqanga o'xshaydi. Dikkatli tog'lar. Shunaqasini men endi o'z ko'zim bilan ko'rishim. Bitta like bosib qo'ying, Allohning chevarligi. Hamma ham mana shunaqa safar qilib, o'z ko'zi bilan ko'rish nasib qilsa. Agar siz safar qiladigan bo'lsangiz, обязательно poygadan cho'nkalarni Oliy Xitoyda ovqatdan qiynalasiz, bilasiz-ku. Bol go'shtli, qo'y go'shtli, tillari ham bor. Yana yangi oshlari ham chiqibdi. Agar bu bo'lmaganda ovqatdan qiynalardi. Yaxshi, obed ujinlar ham shu bilan o'tyapti. Hamma o'rganib oldi o'z poygadan cho'nkalar olishni. Jigar, qachon kelasiz mana shu joylarga? Ha? Yaqinlaringizga jo'natib qo'ying. Rostdan odam miyalari damovatli bu manzarani ko'rib. Endi tepaga chiqamiz liftdan. Ketdik keyingi videoda.